Assalomu alaykum Muzaffar TV kanalining obunachilari, aka-ukalar, do'stlar kirgandan layklarni bosamiz. Yangi kirayotganlar, yangi kirib kelayotganlarga obuna bo'lib qo'yishni iltimos esdan chiqarmanglar obunachilar. Bugun sanamiz 17 mart 2026-yil. Obunachilar, 3 yillik tuxum, yangi svejiy tuxumlar obunachilar. Kimda kim yaxshi, zo'r, ishonchli makan xo'rozlardan boqaman degan obunachilarga tavsiya qilamiz. Inshaalloh uyaltirmaydi. Sinovlardan o'tgan xo'roz makonlar. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi xo'roz, yaxshi makondan izlayotgan obunachilarimizga, xumorvozlarga nimani podresa qilib qo'yamiz videoni. Obunachilar. Musofirda yurgan aka-ukalarga aytib o'tamiz. Ekrandagi nomerlar Telegram, WhatsAppga bog'langan. Telegram, WhatsAppga urishga erinadigan obunachilarga aytib o'tamiz. Kommentariyada Telegram kanalimizni qo'yib o'tamiz. Unga o'tib, obuna bo'lib qo'yib, прямой menga личка mga yozib bilasizlar obunachilar. Shuni bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ekrandagi nomerlar bemalol Telegram, WhatsAppga bog'lanadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har doim aloqadamiz obunachilar. Ekranda hozir qaysi xo'roz, qaysi makondan tuxum yig'ilganini ekranda qo'yib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha omon bo'ling. Bitta-bitta layk bosamiz. Yangi kirib kelganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Do'stlarga podresa qilamiz. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Barchaga assalomu alaykum. Muzaffar xo'rozlar kanalining obunachilari, aka-ukalar, do'stlar. Kelgandan bitta-bitta layklarni bosamiz do'stlar. Obuna bo'lib qo'yamiz. Bugungi videorolikimiz inshaalloh mana shu makon, mana shu xo'rozlardan tuxumlarga zakaz olamiz. Obunachilar, zotlar ishonchli, uyaltirib qo'ymaydi zotlar. Sinovdan o'tgan otalari. Bu ko'r. Buni o'yini Telegram kanalimizda bor ko'rinib. Ozgina kecha bekorchi qildik obunachilar. O'zini hamtanasi bilan boqilmagan holati birinchi bekorchisi obunachilar. Mana shu makonlardan, mana shu xo'rozdan ishqibozi bo'lsa, tuxumlarni yig'ib beramiz. Aka-ukalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Inshaalloh mana shu makon 5 kilo 200 bola berib turibdi mana shu makon, qora makon. Ekranda nomer qo'yib o'taman. Bemalol o'sha ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Sizlar bilan Muzaffar xo'rozlar kanali admini bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta-bitta layklarni bosamiz do'stlar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Ishqiboziga tuxumlarni yig'ib beramiz. Mana shu xo'roz, mana shu makonlardan 200% garantiyasi bilan chiqarib berib bilamiz obunachilar. Tuxumlar tayyor. Tuxumda данный момент demoqchi edim. Xo'roz 4,5 kilo. Бордовый. Mana holati ko'r. Mashallah, mashallah. Layklarni bosamiz do'stlar, layklarni bosamiz. Xo'roz bir tulak, makonlar 2 tulak. Mashallah, joning sog' bo'lsin. Do'stlar, layklarni bosamiz, layklarni ayamaymiz. Obuna bo'lib, bizni kuzating obunachilar. Salomat bo'ling, keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.